Assalomu alaykum. Chopli polni ulashni ustanovka qilishni nima qilamiz? Ana shu modelni ustanovka qilamiz o'zi buni. Bunisiga gilavni kiradi. Bunisiga chopli polni nimasi kiradi. Gilavni bo'lib. Bunisi termostati. Datchik. O'zi bunga fazan tiqamiz, bunga non tiqamiz. Videomiz davomiga kuzatib boring. Mana qotirib oldik buni. Endi kabellarni mana bu yerdan chiqarib olamiz o'zi. Kesaklardan teshib chiqarib olamiz. Mana qotirib oldik. Endi buni ochib olamiz ana bu yerdan.